Salom do'stlar, hammaga siz bilan Dahshat MMA kanali. Hozirgina Hamza Chimayev va Habib jamoasi urushib ketdi. Bu yerda Abu Bakar va Habibni ko'rishingiz mumkin. Bu videoda reklama yo'q. Tarqalish uchun bitta dahshat like bosing va sizdan faqatgina bitta iltimos, hozir press konferensiyalar chiqadi. Jang haftasi siz bilan bo'ldi. Jangdan keyin ham bo'lamiz. Obuna bo'ling, maqsadimiz 500 ming obunachi. He always pushes off on it, but I know he gonna be caring about my wrestling skills. That's why he cannot be pushed too much. What does it mean?